Assalomu alaykum barchaga. Bugungi yangi blog ochishga sizlar bugun sizlar bilan qarshilikda Javohir Hamjonov va uning asosiy do'sti Abdurahmon Abdullayev va operatorimiz Javohir Zafarovich. Bugun sizlar bilan birinchi marta Toshkent ko'chalarida kechki oqshom sayrida birga vlog olamiz. Bugungi vlogimiz juda ham ajoyib va hordiqli o'tadi degan umiddaman. Birinchi navbatda hozir ko'ramiz qanaqa bo'lgan. O'zgarishlar qanaqa bo'ldi? Birinchi vlogimizni boshladik. Toshkent ko'chalarida bugun sizlar bilan sayrda do'stamiz bilan birga boshlaymiz. Ketdik o'zi. Boshladik. Ko'ramiz, mana sekin-sekin o'zgarishlar kuzatilib boroqda. Yanada bundan ham yaxshi boshqa joylarni aylanib ko'ramiz. Qani yana qanaqa o'zgarishlar va qanaqa taassurotda qoladi, buni birgalikda ko'rib kuzatib boramiz. Mana hozir sizlar bilan Minor masjid tomon yo'l olmoqdamiz. Ko'ramiz, juda ham ajoyib bo'lgan masjidimiz. Hozir yana qanaqa o'zgarishga kiritilgan. Birgalikda ko'rib kuzatib boramiz. Mana ko'rib turganlarda juda ham bunyodkorlik avjiga chiqqan. Hozir barcha yerlarda qurilish ishlari juda ham ko'p bormoqda. Va shu qatori juda ham mashina yo'llarda, ya'ni men ko'rmagan, hal bilmagan albatta o'zbek mahsuloti, ya'ni o'zbek mashinalari juda ham ko'payib ketgan. Ya'ni men ko'rmagan mashinalardan turfa xil nomini bilmadim, lekin albatta bilib olamiz. Bu ham mashinalar soni juda ham ko'p. Ya'ni oldingidan nisbatan hozir yanada oshib ketgan mashinalar soni juda ham ko'p. Ya'ni yuksalib borishimizdan dalolat bu. Ko'z tegmasin yurtimizga. Sizlar bilan birga Minor masjidiga keldik. Juda ham ajoyib, ya'ni o'sha millilikdan qolishmagan holda juda ajoyib qurilgan masjid. Ko'rib turganlarda bu masjidimiz juda uncha ko'p yillar bo'lmadi. Bu tomoni ayollar uchun ekan. Restoran bosib qolgan ayollar uchun deb portugal edi. Juda ajoyib. Albatta. Juda chiroyli naqshlar bilan bezatilgan. Mana har bir joyi o'zimizni o'zbeklikdan, millilikdan qolishmagan holda. Bu tomonda namoz vaqtlari qachon bo'lishi, soat nechta bo'ladi? Minor masjidi, Minor jami masjidi O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan 2014-yilda qurib bitirilgan. Bu masjid jami masjidi unga 7 mingdan ortiq odamni sig'dira oladi. Turganingizda mana 2014-yil qurilgan bo'lsa, Minor masjidi mana hozir oradan 5 yil o'tibdi. 5 yil davomida mana juda ham katta o'zgarish va bundan ham
juda ham chiroyli masjidda hozir qurilib bormoqda 2009-yilda. Keyingi yillari yana soni yanada oshib ortib boradi. Operator. Yo'qotmagan holda albatta shu bilan zamon bilan birga milliyligimizdan olib borishdi. Bu juda ham katta yutug'imiz, chunki milliyligimiz doimo birinchi o'rinda turishi kerak va doimo birinchi o'rinda butun dunyoni lag'ziga solgan bu bizning tariximiz, milliyligimiz. Shuning uchun doimo har doim albatta zamon rivojlangan sari albatta bizning ham milliyligimiz rivojlanib borishi kerak. Poytaxtimizning eng noyob inshootlaridan biri teleminora Toshkent teleminorasi hisoblanadi. Buning balandligi 375 metr. Uni 1985-yil 22-noyabrda ishga tushirilgan, ya'ni qurib bitkazilgan. Hozir uning og'irligi 6000 tonnani tashkil etadi. Uning har bir 3ta metal po'latdan yasalgan oyoqlari mavjud. Har bir oyog'ining uzunligi 93 metrni tashkil etadi. Mana hozir ko'rib turibsiz, juda ham ajoyib, chiroyli ko'rinishda. Bu balat minorani Toshkent go'zali deb ham atashadi. Ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizning bloginga ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling. Bo'ldi o'cha. Abdulla ana qo'y. Mana shuning bilan bu bloginga nihoyat yetdi. Sizlar bilan Jahon Zafarovich, Abdulla Абдулла, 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 Абдулла,